Ey akalar, sizlarga bitta narsa aytaymi? Faqat hech kimga aytib qo'ymanglar. Bugun 14 yanvar ekan. O'shanga Vatan himoyachilar kuni ekan. Men armiyaga ham bormaganman, военный biletim ham yo'q-da. O'shanda menga tegishli emasmi bu bayram? Agar sizlar borgan bo'lsanglar, sizlarni tabriklayman. Servisdagi kishilarni ham oraga tiqib ketaylik. Mini Cooper. Mini Cooper. Toza elektr bu. Endi elektr bo'yicha bizga kelaveradi. Xo'p, ходовой da taqillagan ovoz bor, moy poy degandek. Bu yoqda BYD Song Plus flagship elektromobili. Bularni ham hormaylik ekan, moylar almashyapti. Mana bu narsani ham baraka topsin, qaynatam yasab bergan, qaranglar. Mana motorlarni ko'tarayotgan narsa. Ko'p narsalar qilib bergan bizga qaynota. Mana bu здания lar, xullas. Tang olib qolganmiz bu yoqda. Mana bu yoqda ham BYDlar. Endi bizga asosan BYDlar keladi, mana ichkarida batareyka joylar. Xullas, kelaverasizlar.